rahbar psixologiyasida shunday holat bor. Jon Baldening rahbarlikning oltin qoidalari kitobida shunday yozadi. Rahbar insonni xodimlari bilan munosabat o'rnatayotganda shunday holat bo'lishi kerakki, ya'ni nima uchun sizga ergashishlari kerak degan savolga avvalambor javob bera olish kerak. Biz ko'pincha atrofimizdagi, yonimizdagi insonlardan ishni talab qilamiz, lekin ularga o'rgatish haqida o'ylab ham ko'rmaymiz. Va yana bir shunday holat borki, kimgadir ishni o'rgatayotgan paytingizda yoki tushuntirayotgan paytingizda u inson ishni to'g'ri bajara olmasa yoki siz aytgandek holatda bo'lmasa, bizda jahl qilish holati kuzatiladi. Mana shunday vaziyatda nima qilish kerak? Bunday vaziyatda inson u insonni ham tushunishga harakat qilib ko'rish kerak. Ya'niki, rahbar insonning psixologiyasi shunday bo'lishi kerakki, u xodimlarini qayoqqa ketayotganligini, ya'niki qaysi yo'nalishda ketayotganligini, uni ruhiy holati qayoqqa ketayotganligini u bilib turishi kerak. Tasavvur qiling-da, shunday holatlar bo'lishi mumkin, ya'ni sizni atrofingizda bo'layotgan vaziyatlarni siz eng oxiri eshitishingiz kerak emas. Siz hammadan oldinroq bu narsani bilib turishingiz va sezib turishingiz kerak bo'ladi. Siz hammadan eng oxirda bilishingiz kerak emas. Oldinroq sezish kerak bo'ladi. Buning uchun doimiy ravishda ularning faoliyati bilan, ularning ruhiy holatlari bilan, ularning qiziqishdagi ishga bo'lgan potensial holati bilan qiziqib turish kerak bo'ladi.